iPhone'ni bir necha yildan beri ishlatib turgan bo'lsangiz ham bu lifehacklarni aniq bilmaysiz. Hozir o'rgataman, like bilan podsatsan bosib qo'yinglar, ketdi. Birinchi lifehack, 3ta barmog'ingiz bilan ekranga bosib turasiz, sizda mana bunaqa panel chiqadi. Bundan oldin yozganlaringizga admin qilib o'tkizsangiz bo'ladi, yoki obratni yana qaytarsangiz bo'ladi. Bu yozuvni kesasiz bo'ladi, copyright qilsangiz bo'ladi va vstavit joyi ham chiqadi. İkinci lifehackimiz, telefonda gaplashayotganingizda mana bu knopkani bosib tursangiz, telefon ajdaniga tushadi va ikinci liniyada mana bunaqa ovoz chiqadi. Keyingi lifehackimiz, siz tekst istalgan joyiga olib borishingiz uchun barmoq bilan mana bunday olib borishingiz mumkin. Yana bitta yo'li bor, probelni bosib turib ham shunaqa olib borsangiz bo'ladi kerakli joygacha. Mana iPhone uchun yashirin funksiyalarni ham ko'rib oldinglar. Bu videoni barcha iPhone-chilarga jo'natib qo'yinglar. Ha, aytgancha, iPhone eng arzon narxlida faqatgina openshop.uz dan xarid qilishingiz mumkin. 3 yil kafolat beramiz.